ruh tarbiyasi allomalari aytadilarki nafsni tarbiyalashni eng ulug' maqomlari eng oson yo'llaridan to'g'ri yo'llaridan bittasi ustoz tanlash piru komil tanlash hazrat pahlavon mahmud nima deydilar bipir marovki darbii harchankitu sikandari zamoni agar zamonning sikandari bo'lsang ham zamonning yagonasi bo'lsang ham pirsiz qolsang ustozsiz qolsang adashishing aniq deb hazrat aytgan ekanlar ustoz ham ilmu holga ham ilmu solga ham ilmu qolga ega bo'lishi kerak deb burhoniddin marg'iloniy rahimao aytadilar ilmu sol ya'ni yoshi ham bir joyga borgan ilmu qol qur'ondan hadisdan salafi solihlarimizni hayotlaridan ilmi bo'lgan ilmu hol qalbi muloyim bo'lgan latif bo'lgan o'zini tanlagan o'qiganini qalbiga juo qilgan raftu raftoru guftu guftori namuna bo'lgan odam bo'lishligi kerak deb allomalarimiz aytgan ekanlar lavozim mansab raftor dastorlar bu ustozlikka dalolat qiladigan ko'p ham bir narsa emas ustoz topish oson narsa emas har juma qaysi surani o'qiymiz kahfni o'qiymiz kahfda ko'tarilgan uchta qissa bor har juma o'qiymiz katta savoblar berilgan kahfga zikr qilingan uchta qissa bor uchdan biri muso alayhissalotu vassalomning xizr bilan bo'lgan talabi ilmni ustozi bilan bo'lgan muomalasi ustoz oldidagi hurmat ustozni topish qidirish ustozga ergashishlikning nechog'lik mashaqqat ekanligini olloh bu yerga aytadi muso alayhissalom nima dedilar hoy yigit dedilar benyaminga bu safar muncha ham mashaqqatli bo'ldi ya olloh nima uchun aytadi ustoz topish talabi ilmga yurish nechog'lik mashaqqat ekanligini olloh aytadi lekin topdingmi saodatman bo'lasan inshaalloh payg'ambar sollalohu alayhi va ala alayhi vassallam qanchalik ustozga mushtoq edilar ustozlarini ko'rmaganlarida tog'ning cho'qqisiga chiqib o'zlarini tashlamoqchi bo'ldilar hazrati payg'ambar alayhissalomni ustozlari kim edi aminul vahiy jibril alayhisalotu vassalom jabroil bir ikki keldilar payg'ambar alayhissalotu vassalom u kishiga mushtoq bo'ldilar bir necha muddat kelmay qoldilar payg'ambar alayhissalom o'tirishga turishga yurishga joy topmadilar tog'ni cho'qqisiga chiqdilar o'zim tashlayman dedilar ya'ni ustozga shunday mushtoqu ustozga shunday qalblari oshno edi mana shunda jabroil alayhissalotu vassalom o'zini ko'rsatdi ufuqni to'sgan olti yuzta qanoti bilan payg'ambar alayhissalom jabroil alayhissalotu vassalomni ko'rdilar hazrati muso alayhissalotu vassalom ukalari xorunni va qavmlarni nechi yil ta'lim berdilar qirq yil qirq yil ta'lim berdilar mana shunday insonni haq yo'liga boshlaydigan insonni to'g'ri yo'lga boshlaydigan qalbini ibodatini iymonini ruhini poklaydigan solih ustoz to'g'ri ustoz deb olimlarimiz aytgan ekanlar payg'ambar alayhissalotu vassalom ustozdan kelgan har bir jafoyu mashaqqatga rozi edilar oisha onamiz roziyallohu anhu nima deydilar hazrati payg'ambar alayhissalotu vassalom boshlarini oyog'im ustiga qo'yib cho'zilgandilar oyog'im sina yozdi nima uchun o'sha payt vahiy tushdi payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga vahiy tushsa hazrati rasulullohni peshonalaridan anor donalari kabi teri oqardi kun salqin edi payg'ambar alayhissalotu vassalom ajib bir holga kirardilar boshlari oyog'im ustiga edi oyog'im sina yozdi lekin payg'ambar alayhi qimirlamadilar nima uchun ustoz bilan uchrashuv uchun qimirlamadilar payg'ambar alayhissalotu vassalom otlarida borayotgandilar otning beli belangi bo'ldi otning beli bukilib qoldi nima uchun hazrati payg'ambar alayhisalotu vassalomga ustozlari aminul vahiy jabroil alayhissalotu vassalom ta'lim ilohiy ta'limni vahiyni keltirgandilar mana shunday imom al buxoriy rahimaulloh imom al buxoriy bundan bir ming ikki yuz yil oldin bir ming uch yuz yil oldin poyi piyoda tuya bilan otasiz bir yetim butun dunyoni kezdilar cho'l ko'l sahro tog' tosh qaroqchi va hokazo minglab kilometrlar bu so'zni takror etamiz imom buxoriyni gaplari bor chanqoqlikdan necha marta qon siyganim esimda yo'q sanaolmayman dedilar nima uchun ustozni qidirib ustozni qidirib basraga kofaga sanoaga misrga hijozga marvga abu Hafs kabir al buxoriy rahimaulloh buxorodan bir qishloqdan bog'dodga bordilar nima uchun muhammad ibn hasan shayboniyni ko'rishlik uchun ustozni ko'rishlik uchun ustozdan ta'lim olishlik uchun tarbiya olishlik uchun ana ular ulug' maqomga yetdilar insonni ulug' maqomga ulug' martabaga yetadigan narsalardan en eng ulug'laridan ustoz